Uyingizda bir stakan sut topilsa, Qutbinisa xolani keliniga sotib yuborishga shoshilmang-da, tez oling. Man sizga bir hafta tursa ham qotib qolmaydigan, ustilari qarsildoq, ichlari воздушный bo'lib chiqadigan kruassan булочка tayyorlashni o'rgatib qo'yaman. Iliq sut ustiga дрожжи, shakar solib aralashtirib, опара tayyorlab olamiz. Tayyor bo'lgan опара ustidan yog' va tuxum solib, bir xil massa qilib aralashtirib olamiz. Ustidan elangan un solib, yumshoqqina xamir qorib olamiz. Tayyor bo'lgan xamirni to'rtta zuvalachaga bo'lib olamiz. Har bitta zuvalani dumaloq shaklda yoyib olamiz. Dumaloq shaklda yoyilgan xamir ustidan xona haroratida erigan saryog'imizni surib, ketma-ketlikda taxlab olamiz. To'rtta qavatiga saryog' surtib taxlangan xamirni ustini selofan bilan yopib, 1 soatga холодильник ka oshirishga yuboramiz. 1 soat холодильник da turgan xamirni olib, dumaloq shaklda yoyib olamiz va videoda ko'rsatilgandek qilib kesib chiqamiz. Kesilgan xamirlarimizni ko'rsatilgandek qilib kruassan shaklida o'rab olamiz. Tayyor bo'lgan kruassanlarimizni listimizga terib, ustini yopib, yana 15 daqiqa davomida oshirib olamiz. Ustidan tuxum sarig'i va mak sepib, qizib turgan 180 gradus duxovkamizga pishirishga yuboramiz. Bilaman, sizga retsept yoqdi-yu, layk bosib, yaqin dugonanglarga yuborib qo'yishni unutmanglar.